Bir gün qirolga lochin bolasini sovg'a qilishdi. Qirolning qushboqari uni katta qildi. Ammo hech uchishga o'rgata olmadi. Lochin polaponligida o'tirgan daraxt shoxini tark etishni aslo xohlamasdi. Qushboqar qirolga lochin ustidan arz qilib, uni aslo uchishga o'rgata olmayotganini, hattoki yemishni ham qush o'tirgan shoxga qo'yishga majbur bo'layotganini aytdi. Qirol jarcha orqali lochinni uchishga majbur qiladigan odam topishni e'lon qildi. Va ertalab qush bog' ustida parvoz qilib yurganini ko'rdi. Bu mo'jizaning muallifini oldimga keltiringlar, dedi qirol. Uning oldiga oddiy dehqonni olib kelishdi. Uni uchishga qanday majbur qilding? Sehrgarmisan? So'radi qirol. Dehqon qirolni xursand qila olganidan shod edi. Bu qiyin bo'lmadi zoti oliylari. Men shunchaki lochin o'tirgan shoxni aralab tashladim va u qanotlari borligini tushunib ucha boshladi. Ayrim odamlar ham ana shu lochinga o'xshaydi. Ular qanotlari borligini anglab yetmay, daraxt shoxida o'tiraverishadi. Hayot ayrimlar o'tirgan shoxni sindiradi. Va shundagina ular ucha olishlarini tushunishadi. Ayrimlarning hamma narsasi borligi uchun o'tirgan joylarini yo'qotishdan qo'rqib uchishni istashmaydi. Balki hayotimizda hech bo'lmasa bir bor parvoz qilishimiz uchun kimdir biz o'tirgan shoxni aralash kerakdir. Ba'zan boshida yomondek tuyulgan voqea ham parvoz qilishimiz uchun imkoniyat taqdim etishi mumkin.